Bir o'qituvchi o'quvchilarga aytibdiki, hammalaringiz orzularingizga qarab debdi, men baho qo'yaman debdi. Xo'p debdi. So'rabdi. Orzuingiz nima debdi? Orzuim shifokor bo'lish, ko'pgina odamlarni davolash debdi. Sizga 5 baho debdi. Keyingisidan so'rabdi. Orzuingiz nima debdi? Orzuim bank rahbari bo'lish debdi. Ko'p daromad topish debdi. O'tiring, sizni bahoyingiz 4 baho debdi. Uchinchisidan so'rabdi. Orzuingiz nima debdi? Orzuim juda katta kompaniyaning egasi bo'lish debdi. Minglab odamlarni ish bilan ta'minlash debdi. Shunda o'qituvchi aytibdiki, Shavkatjon, o'tiring, senga baho 3 debdi. Dars oxirigacha tuzukroq orzuni bir o'ylab topdi. Dars tugamasidan o'quvchi kelibdi-da, ustoz, men hammasini o'ylab ko'rdim. Menga 3 bahoim bo'laveradi. Lekin men orzuimdan qaytmayman degan ekan. Shunda o'quvchi aytibdiki, sani bahoim 5 debdi. Dunyoda orzu qiladigan insonlar juda ko'p. Ammo shu orzuingizni armonga aylantiruvchi sabablar ham ko'p. Lekin qarorni kim chiqaradi? Siz. Chunki oynaga qaraganingizda siz kimnidir ko'rmaysiz-da, siz o'zingizni ko'rasiz. Ya'ni har doim yo orzudan siz chekinishingiz mumkin, yoki orzu bo'yicha harakat qilishingiz mumkin.